Muammo nima o'zi? Momo qaldiroqni ko'rgansiz hayotda. Nima deb o'ylaysiz? Momo qaldiroq tabiatni qo'rqituvchi, dahshatga soluvchi erkaligi deb o'ylaysizmi? Qop-qora tunda maza qilib uxlayotganingizda birdaniga guldiroz chaqmoq chaqqanini, momo qaldiroqning ana shu osmonni yoritib yuborgan qilichdek chiziqlarni ko'rib dahshatga tushgan kuningizni bir eslang. Farzandlar uyg'onib, qiychuv bo'lib, bolangiz pinjingizga kirib, momo qaldiroqdan ham qo'rqqanini eslang. Momo qaldiroq tabiatning erkaligi emas. Momo qaldiroq bo'lganida, chaqmoq chaqqanida osmonda millionlab tonna azot ishlab chiqarilar ekan va bu azot yerga o'g'it bo'lib tushib, yerni quvvatlantirar ekan. Sizning hayotingizga kirib kelgan momo qaldiroq kabi muammolar ham shunchalik foydali. Avval qo'rqitib, gulduros qarsak chaladi. So'ng qorong'u tuningizni yoritish uchun chaqmoqqa aylanadi. Va muammolar yechilganda tun chekinib, yorug' kunlar sizning hayotingizga kirib keladi. Har bitta muammo sizni kuchli qilish uchun kelgan sinovli va saboq bo'ladigan kundir. Har bir muammo ortida sizning rivojlanishingiz yotadi. Muammo go'yo bir sirli sandiq. Ana o'shani ochib ichidagi kuchni sipqorasizda siz muammoni yechasiz va bir marta kuchli bo'lasiz. Zebun sopa sizga aytishga oson. Muammoli kunlar oson kunlar emas. Yostiq ho'l bo'ladigan ko'z yoshlaring oqib daryo bo'ladigan payt bu. Muammo. Muammo bu bosh og'riq. Muammo bu yechimsizlik. Muammo bu xo'rlanish. Muammo bu tomog'ingdan bir piyola suvda ham o'tmasligi. Muammo bu tunda uyqusizlik. Muammo sizni qaltiratgan qo'rqish. Muammo bu siz kasallangan kun. Nimasi yaxshi shu? Kim kasallanib, undan keyin kuchli bo'libdi? Aytingiz-ya, bin sopa. Kim kechalari bilan uxlamasdan tushkunlikka tushib, xo'rlanib, azoblanib, kuchli bo'libdi? Aytingiz-ya, bin sopa, deyishingiz mumkin. Bu bugungi sizni ichki so'zlashuvingiz. Men ham qachondir sizdek so'zlaganman ichimda. Momo sizni pishiq qilmaguncha hayotingizdan ketmaydi. Momo sizni yoningizda yuradi. Endi do'stingizni eslang. Do'stingiz sizni tug'ilgan kuningizda keladi. Do'stingiz sizni moshina olgan kuningizda, biron bir g'alabangizni nishonlagan kuningizda do'stingiz keladi. Puliz borligida keladi do'stingiz. Muammo esa sizni qo'rqitgan kunda keladi. Muammoni olib kelgan odam har doim o'zini sizga eslatadi. Muammoni sizga taqdim qilgan inson sizni uxlashingizga ruxsat bermaydi. Muammoni sizga uzatayotgan odamdan qutulolmaysiz, uni yechmagunizcha. Unda kimga rahmat aytish kerak, hurmatli suhbatdosh? Yaxshi kuningizda dasturxoningizga sherik bo'lgan, sizni ichki dunyoingizdagi muammolaringizdan boxabar bo'lgan
do'stingizga rahmat aytish kerakmi? Yoki sizni kurashga chorlagan, pishiq bo'l, pishiq bo'l deb o'zini eslatayotgan, muammoni taqdim qilgan dushmaningizga rahmat aytish kerakmi? Sizni oldinga sudragan kuch bu muammo. Sizni o'zi bilan raqib qilishga chorlagan inson bu sizni haqiqiy do'stingiz. Yomon ko'rgan do'stingiz. U hayotingizdan yo'q bo'lib ketadi. Muammoni yechsangiz, yechmasangiz eslashni xohlamasligingiz mumkin muammo sababchilarini. Ammo bitta narsani aniq ayta olaman. U sizni hayotingizda shunaqa iz qoldiradiki, siz kuchli bo'lasiz. Hozir eslang sizni kuchli qilgan insonlar. Maslahat berib, "Mana shunday bo'lsang yaxshi bo'ladi" degan insonlarni eslang. Va bemaslahat hayotingizga momaqaldiroqdek uvvos soldirib sizni yig'latib kirib kelgan dahshatli, qo'rqinchli voqeaga sabab bo'lgan insonlarni eslang. Qaysi biridan ko'proq foyda olgan edingiz? Nima bo'lgan taqdirda ham bugun ana shu insonlar sababchi, balkim o'zingiz sababchi bo'lgan ana shu muammo va buyuk muammo haqida gaplashamiz. Nimaga u buyuk deb nisbatda? U buyuk emas. Siz uni buyuk deyapsizki, uni muammo deb ishlab turibsiz. Agar uni kichkinagina nazarga ilinmaydigan voqea deganingizda, uni sizga ta'sir o'tmagan bo'lar edi. Zero tug'ilgan kuningizni ba'zi paytda ko'ngizga sig'maganidan kichkina deb e'lon qilasiz-ku. Ammo muammoni sizni yo'q qilaman, ko'maman degan muammoni ko'mishingiz juda azobli. Mana shu haqida. Nima deb o'ylaysiz? Muammo baxtsizlikmi? Kundalik hayotingizda paydo bo'ladigan mana shu narsa menga yoqmayapti, shu narsa men istagandek bo'lishini xohlayman degan sizni munosabatingiz bu muammo. Qo'shningiz sizga salom bermasligi sizga yoqmaydi, bu muammo. Ishxonangizdagilar sizni ko'p ishlatishi yoqmaydi, bu muammo. Siz kimgadir pulingizni berib yuborgansiz, qaytib ola olmayapsiz, bu muammo. Siz farzandlaringizni oilali, uyli joyli bir to'yli nikohli qilishingiz kerak, bu muammo. Mana muammo degani siz istagandek emas hozirgi vaziyat, ammo siz istagandek bo'lishni xohlaysiz. Ammo xuddi o'sha narsaga boshqa bitta inson qarab, yo'q, men baribir shundoq bo'lsa ham baribir deyishim mumkin. U befarqlar, sizni muammoyingizga sherik emas insonlar. Va mana shu holatni shunday turishini xohlayman deb munosabat bildirganlar ham bor. Bu sizning dushmaningiz. Ya'ni uni dushman sifatida ko'ryapsiz. Siz o'zgartirishni xohlaysiz, o'zgartirishni xohlamaydi. U shundoq tursin deydi. Siz o'zgartirishni xohlaysiz. Qachonki uni dushman der ekansiz, bu muammo hayotingizda davom etaveradi. Kerak bo'lganda muammoni yechish uchun ana shu raqibni ham o'zingiz tarafga o'tkazib, muammoni birgalashib yechishga hamkor qilasiz, muammo yechiladi. Ya'ni muammo degan joyda do'st dushman yo'q. Bitta narsa bor, maqsad. Maqsad yo'lida hatto o'zingiz dushman deb bilgan insonlarni ham o'zingizni qarashingizga, ehtiyojingizga shu ma aytgandek bo'lsin degan fikrga o'tkazib ololsangiz, muammo muammo emas. Muammo paydo qilgan fikr mana sizni miyangiz shu muammoni paydo qildi. Boshqacha bo'lishini xohlab, men sizni oldingizga muammo deb paydo qildi. Demak, siz muammoni yarmisiz. Yoki muammoni hammasi sizsiz aslida. Muammoning yechimi o'z ortidan
Bundan ham mushkulroq muammoni paydo qilishini bilib, balkim o'zingizni shunday tutayotgandirsiz. Qanday qilib bo'lmasin, muammoni yechish kerak bo'lganda, uni hayotiy maqsadingizga aylantirgan bo'lardingiz. Muammo hech qachon dushman emas. Muammoni maqsadga aylantira olmasligingiz bu dushmanlik. Muammo kutilmaganda keskin o'zgargan voqea hodisani kimgadir yoqmasligi. Uni o'zgartirish uchun xohish paydo bo'lishi, soddaroq aytganda real vaziyatga biror kimsani negatif yondashuv. Mana shu vaziyat menga yoqmayapti. Nega yashil? Menga qizil kerak deyish sizning munosabatingiz aslida muammo. Bu vaziyatda muammo yo'q. Bu o'zicha yashil bo'lib turibdi, bu o'zicha qizil bo'lib turibdi. Ammo sizni qarashingiz, mana shu yoqmayotganligi, bundan foydalana olmayotganligingiz aslida sizni munosabatingiz. Va mana shu munosabat orqali siz muammoli vaziyat paydo qilyapsiz. Biror kishi yoki jamoaning paydo bo'lgan subyektiv holatiga subyektiv va negativ munosabatini muammo deb ataymiz. Bu yerda obyektiv va subyektiv munosabat degan tushunchani izohlab beraman. Real holatni obyektiv vaziyat deb qarasak, unga yomon ko'z bilan qarayapsiz. Yomon yoqmayapti, sen shu turishing menga yoqmayapti, mundoq bo'lish kerak. O'zi nima yashilsan? Deyapsiz. Mana shu yomon ko'z bilan, yomon fikr bilan qarash. Ya'ni siz buni yomon ko'ryapsiz. Endi buni yaxshi holatga aylantirmoqchisiz. Mana mam deb bo'lsa menga yoqadi. Umuman mam bu, oq bo'lsa menga yoqadi. Yaxshi vaziyatga aylantirish istagingiz bor. Ana shu istagingizni qila olyapsiz yoki qila olmayapsiz, mana shu muammoli vaziyat. Ya'ni bir inson muammo deb qaragan holatga boshqa inson nima aytgandek tura qolsin, mana shunday bo'lsin, nima kerak oq deb sizdan boshqacha hukm, boshqacha qaror beryapti, boshqacha hukm o'qiyapti. Siz mana shu muammoni paydo qilgan insonlarga, vaziyatga, jamiyatga qarab yoqmayapsizlar, o'zgaringlar deb oldingizga muammoli vaziyat qo'ydingiz. Aslida bu maqsad emas siz uchun. Bu hozir faqatgina muammoli sizga yoqmayotgan holat. Endi mana shu narsaga rozi bo'lishingiz mumkin edi. Hamma narsaga rozi bo'lursangiz, siz o'zingizga paydo qilgan holatni, mana shu holat menga yoqadi degan narsani ola olmaysiz. Shuning uchun ham psixologlar aytishadiki, miyang muammo paydo qilishi bu seni istaging, ehtiyojing. U yomon emas, ammo uni yecholmasliging yomon deyishadi. Avvalo muammoni hayotingizdan kamaytirishdan boshlaylik. Har bir narsani o'z egasi bor. Masalan, ismingizni egasi o'zingizsiz. Mashinangizni ham egasi bor. Oilangizni ichida kimdir o'zini krushkasi, yotoq ko'rpasi, ko'chaga chiqqanda uni ishxonasi, mulki bo'lishi mumkin. Ya'ni pasport bor. Mashinangizda ham pasporti bor. Kimniki degan joyda pasportini ko'rsatasiz. Bu pasport mana shu insonga tegishli ekan deysiz. Mana shu mashina shu insonga tegishli ekan deysiz. Hatto o'quvchilar o'z sumkalarini topib olishadi. Bu meniki deydi. Ya'ni uni egasi bor. Nimaga bu haqda gapiryapsiz? Ko'p tushuntiryapsiz. Tushundik degan bo'lishingiz mumkin.
Momoni ham pasporti bor. Momoni ham egasi bor. Momo ham kimgadir tegishli. Mana shu eshikni, uyni, buyumni egasi bo'lgandek, miyangizdagi muammolarni ham o'z egasi bor. Miyangiz ishlab chiqargan muammoning egasi siz. Agar muammoni o'zingiz hal qila olmasangiz, bu muammo boshqa odamga tegishli bo'lsa va pasporti, mulki egasi o'zgartiradigan iloji bor odam boshqa bo'lsa, u sizning muammoingiz emas. Moshina sizniki. Mana shu men Azimiz Ahmedov deb yozilgan meniki. Buni kim sotib olgan bo'lsa, o'sha insonniki. Hammasining egasi pasporti haq-huquqi bor. Va xuddi shunday muammoning ham pasporti bor. Kimga tegishli shu muammo? Masalan, menga ko'chada yomg'ir yoqmayotganligi yoqmayapti. Ay, yomg'irning egasi bor. U yaratgan tepada turibdi. Qana qilib men yomg'irni yog'ma deya olaman? Ya'ni buni muammo deb qarashim aslida noto'g'ri. Ya'ni yomg'irni men yog'dira olmay qo'ya olmaymanmi? Bunga muammo deb qarashim kerak emas va bunga faqat moslashishga haqqim bor xolos. Kasallikka chalinish muammo. Ammo kasallikka chalingan odam o'z muammosini doktorni, shifokorni muammosi deb atashi mumkin. Muammoni o'z maqsadingizga aylantirib ko'ring. Agar hayotingiz qolib, boshqalarning hayoti uchun xizmatga yollangan bo'lsangiz, boshqalarning mulkini, muammolarini, pasportini o'zingizning miyangizda ko'tarib yurgan bo'lsangiz, demak, birinchi muammodan bugun xalos bo'lishimiz kerak. Mana shu treningni boshladi. Sizga tegishli bo'lmagan, siz ilojini qila olmagan va siz hech qachon ilojini qila olmagan muammolardan voz keching. Agar muammolar sizniki bo'lmasa, undan voz kecha olmasangiz, sizning miyangizning fikrlari qand kasalligi bilan, gepatit bilan, tumov bilan, grip bilan kasallanadi va u tuzalmaydi. Nimaga? Sizga tegishli bo'lmagan muammoni fikrlaringizni ichiga kirgizib yuribsiz, fikrlar bunga davo topa olmaydi. Chunki uni qo'lda emas, deki sizda sizning imkoniyatingizni, sizning salohiyatingizni, sizning qo'lingizdan keladigan vakolatingizni qo'lida emas. Shuning uchun hozir bu bosh og'riqlaringizni, bu fikrlaringizni rakka, gepatitga, tumovga aylanganini chiqarib tashlaymiz. Birinchi qiladigan ish shu. Siz boshingizni og'ritayotgan muammo pasporti boshqalarning qo'lidami? Demak, bundan xalos bo'ling. Hozir xohlasangiz ko'zingizni yumgan holatda, xohlasangiz menga qarab turib, ammo fikrlaringizning ichidagi qancha muammolar bor? Shularni asosiylaridan, ya'ni siz yecha olmaydigan muammolardan voz keching. Bu bosh og'riqlaringizni chiqarib tashlang. Xuddi miyangiz ichida juda ko'p tugun bordek, chalkashib ketgan iplarni bir xaltasi bordek. Hozir ularni ichingizdan, miyangizdan chiqib ketayotganligini tasavvur qiling. Bu menga tegishli emas. Bu muammoni yechishga menda huquq yo'q. Bu muammoni yechishga mening qurbim yetmaydi. Aniq gapiring. Va bu muammolardan voz keching.